Dori-darmon nazorati bo'yicha mas'ul tashkilot Yevropa meditsina agentligi e'lon qilishicha, Oxford AstraZeneca vaksinasi bilan qon quyilishi o'rtasida bog'liqlik yo'q. Farmatsevtika shirkati esa COVID-ga qarshi vaksinaning xavfsizligi klinik sinovlar paytida chuqur o'rganilgan deydi. Ammo bunga qaramasdan Yevropaning 3 mamlakati AstraZeneca vaksinasi bilan emlashni to'xtatib turishga qaror qilgan. Bunga emlanganidan keyin 2 ayol vafot etgani haqidagi xabarlar sabab bo'lgan. Yevropa meditsina agentligi va mamlakatlar tibbiyot vazirliklari emlashni to'xtatish faqat ehtiyot chorasi ekanini aytadilar. Hali insonlar o'limining sabablarini tekshirish davom etayotgani aytiladi. Agentlikka ko'ra, butun Yevropa bo'ylab 5 million odam Oxford AstraZeneca vaksinasi bilan emlangan bo'lsa, 30 odamda qon quyilishi kuzatilgan. Afsuski, millionlab emlangan odam orasida vaksina olganidan ko'p o'tmay ahvoli o'zgaradigan odamlar uchraydi. Ammo bu vaksina sabab bo'lganini anglatmaydi, deydi London Gigiena va Tropik meditsina maktabidan professor Mark Jit. COVAX tashabbusi doirasida dunyoning 92 mamlakatiga Pfizer hamda Oxford AstraZeneca vaksinalarini tarqatishga qaror qilingan. Ular orasida O'zbekiston ham bor. O'zbek rasmiylari COVAX doirasida 2 milliondan ziyod doza arizalari ma'qullanganini, shu kunlarda Toshkentga 660 ming AstraZeneca vaksinasi yetib kelishi kutilayotganini aytadilar. Bundan tashqari O'zbekistonda aholini Rossiyaning Sputnik va Xitoyning ZFUZVAC 2001 vaksinalari bilan emlashga qaror qilingan.